Navbatdagi mavzuimiz to'g'ri burchakli uch burchakka tashqi chizilgan aylana. To'g'ri burchakli uch burchakka tashqi chizilgan aylana markazi gipotenuzaning o'rtasida yotadi. Mana chizmada ko'rib turibsiz. ABC to'g'ri burchakli uch burchak, C burchak to'g'ri burchak, AB gipotenuza, AC katet, BC katet. Aylana markazi gipotenuza o'rtasida yotadi. Ya'ni AB kesmaning o'rtasida joylashgan. Shu sababli tashqi chizilgan aylana radiusi C taqsim 2 ga teng. Bu yerda C uch burchak gipotenuzasi. To'g'ri burchakli uch burchak gipotenuzasi. Agar markazni C uch bilan tutashtirsak, bu yerda 2 ta uch burchak hosil bo'ladi. 2 ta teng yonli uch burchak hosil bo'ladi. Birinchisi quyidagi uch burchak sariq rangda ko'rsatilgan. Teng yonli, chunki mana bu 2 ta tomoni radiusga teng. Ya'ni AO va OC tomonlari tashqi chizilgan aylana radiusiga teng. Shu sababli bu uch burchak teng yonli. Undan tashqari uni yonidagi uch burchak ham teng yonli. Mana yashil rangda ko'rsatilyapti. Teng yonli, chunki uni ham 2 ta tomoni radiusga teng. OB radiusga teng, OC radiusga teng, yerga teng. Shu sababli bu uch burchaklar teng yonli uch burchaklar bo'ladi. Agar uch burchak o'tkir burchakli uch burchak bo'lsa, ya'ni hamma burchaklari 90 gradusdan kichik bo'lsa, u holda unga tashqi chizilgan aylana markazi aylana ichida joylashgan bo'ladi. Mana o nuqtani ko'rib turibsiz, bu uch burchak ichida joylashgan bo'ladi. O nuqta ABC uch burchak ichida. To'g'ri burchakli uch burchakda uch burchakning tomonida, ya'ni gipotenuzada bo'ladi. Agar o'tmas burchakli uch burchak bo'lsa, ya'ni uch burchakning burchaklaridan biri o'tmas bo'lsa, ya'ni 90 gradusdan katta bo'lsa, u holda bu uch burchakka tashqi chizilgan aylana markazi uch burchakdan tashqarida bo'ladi. Demak, yana ta'kidlaymiz. Agar uch burchak o'tkir burchakli bo'lsa, tashqi chizilgan aylana markazi uch burchakning ichida bo'ladi. Agar uch burchak o'tmas burchakli bo'lsa, o'tmas burchakli uch burchak bo'lsa, u holda unga tashqi chizilgan aylana markazi uch burchakdan tashqarida bo'ladi. To'g'ri burchakli uch burchakda uni tomonida, ya'ni gipotenuzasida bo'ladi. Mavzuga doir masalalar ko'rib chiqamiz. Birinchi masala: to'g'ri burchakli uch burchak katetlari 3 va 4 ga teng. Unga tashqi chizilgan aylana radiusini toping. Masalani yechamiz. To'g'ri burchakli uch burchak unga aylana tashqi chizilgan. Aylana markazi gipotenuzaning o'rtasida bo'ladi. 2 ta katet berilgan bizga. Katetlardan biri 3 ga teng, ikkinchisi 4 ga teng. Pifagor teoremasi yordamida biz gipotenuzani topishimiz mumkin. C kvadrat teng 3 ning kvadrati qo'shib 4 ning kvadrati. Bu 25 ga teng. Demak, C 5 ga teng. U holda tashqi chizilgan aylana radiusi gipotenuzaning yarmi, ya'ni 5 ning yarmiga teng. Shunday qilib, javob tashqi chizilgan aylana radiusi 2.5 ga teng. Navbatdagi masala, ikkinchi masala. To'g'ri burchakli uch burchakning bir kateti 6 ga, unga yopishgan o'tkir burchagi 30 gradusga teng. Unga tashqi chizilgan aylana radiusini toping. Ya'ni to'g'ri burchakli uch burchakka tashqi chizilgan aylana radiusini toping. Mana chizmada to'g'ri burchakli uch burchak va unga tashqi chizilgan aylana tasvirlangan. Masalani yechamiz. Nimalar berilgan? Uch burchakning bitta kateti 6 ga teng. Unga yopishgan burchak 30 gradus. Bitta burchak 30 gradus, ikkinchisi 90 gradus. Bittasi mana bu o'tkir burchakni 30 gradus deb belgilaymiz. Bundan foydalanib biz gipotenuzani topishimiz mumkin. Masalan, kosinusdan foydalanamiz. C ko'paytiruv kosinus 30 gradus 6 ga teng.
Kosinus 30 gradus, ildiz osta 3 taksam 2 getirin. Bu halde bana bu teyneğini hasıl kılalımız. Bu yerden sını topsek, sıtın 4 ildiz osta 3 buladı. Şunu da kılıp hipotenuza 4 ildiz osta 3 getirin buldu. Şimdi taşkı çizilgen aylana radyosunu topamız. Bunun için hipotenuzanı 2'ye bulalımız. S taksım 2, 2 ildiz osta 3 getirin buladı. Şunu da kılıp cevap, 3 burçakke taşkı çizilgen aylana radyosu 2 ildiz osta 3 getirin.